Xo'jayinimlar ham keldilar. Ha, mana turibdi. Opam, inajonim, assalomu alaykum. Qandaysiz? Opa bulut bo'lib siqilib, opa yashin bo'lib yiqilib ketdim. Opa yomg'ir bo'lib to'kilib Zo'r, ketdim. alhamdulillah. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz? Opa dardlashgan kecha. Opa yomg'ir bo'lib to'kilib Mana особый ikkinchi ovqatim. Ikkinchi ovqatimizni Shahnoza opamdan boshlaymiz. Dardlashganim kelib bir kecha. Rangimni rangini tomog'im achishib qoldi. G'aflat bosib sizni yo'qolmay qoldim. Opajonim, dardlashgani keling bir kecha.